İngiliz tilini qanchalik zo'r bilmang, lekin sizni adashtirish juda oson. Xuddi mana bu boladek. Xo'roz toshga tuxum qo'yadimi, somongami? Somonga. Ya'ni ingliz tilidagi ayrim bir hazillarni siz hazil ekanligini tushunmaysiz. Misol uchun, why was sick afraid of 7 because 7 8 9. Birinchi marta eshitgan inson bu narsani nima uchun 6 7 dan qo'rqadi? Sababi 7 8 9 deb o'ylashi mumkin, lekin unaqa emas. Bu yerda 8, ya'ni 8 soni homofons, ya'ni o'tgan zamondagi yegan ma'nosidagi 8 ham xuddi shunaqa ishlatiladi. Ya'ni agarda buni hazilligini bilganimizda 7 9 ni yeb qo'ygan, shuning uchun 6 7 dan qo'rqadi degan ma'no kelib chiqadi. Shunga o'xshagan yana bir misol. Why didn't the skeleton go to the party? He had nobody to go with. Xo'p, bu gapni ham agarda to'liq so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, nima uchun skelet ziyofatga bormadi? Sababi unda tana yo'q edi. Shunaqami? Bu o'rinda ham xuddi shunaqa. Nobody, ya'ni tana yo'q emas, bu yerdagi gumon olmoshi ma'nosidagi nobody, ya'ni hech kim, u bilan borishga hech kim yo'q edi ma'nosida bu yerda kelgan. Oxirgisini o'zlaringiz topib ko'ringlar. I think you are. Agar topgan bo'lsangiz, kommentariyga shu so'zni belgilab qo'yinglar.